Assalomu alaykum. Mana, inshaalloh, navbatdagi обзор imiz. Sovuq tushib qolganiga anchadan beri video qilib qo'ymayotgandi. Istanbulga boramiz, kelamiz, lekin video qo'ymayotgandi. Уже успеть qilolmabdi, заказlarni yetkazamiz deb vaqtimiz bo'lib bo'lmabdi. Mana, bugungi обзор imiz shular bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Tepada turganlar, mana bu taraflar hammasi полный pachka, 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 серый holati. Ichida 5 tadan bor hammasini. Mana bu bo'lsa donali holatlari. Bularni ichida olib sotib yuborganlarimiz bor, hozir kelganlari bor, kecha Toshkentlarnikini berdi. Bu bo'lsa Namanganniki. Mana, ko'rishingiz mumkin. Ana mana shu Rolex soatni olchku. Qani, ochamiz uni. Chiroylab. Shunisi, mana. Ko'rishingiz mumkin. Mana shu Rolex soat. Bu original emas, oddiy tuftasi. Ko'rishingiz mumkin. Birga bir подделка si. Shu Victoria's Secretni ham ol. Bu ham подделка bo'ladi, lekin birga bir. Вообще managa atir нормальный turadi, xunuk bo'lmaydi. Buni ichida atiri, dezodoranti, keyin mana namunaligi bor, bir dona namunaligi bor. Xo'p, orqasidagini ham ol, Aventus bor-ku. Great Aventus shuni ol-ku. Qani, uni ham ochchi, bu мужской. Ko'rishingiz mumkin, hidi o'ta ham чёткий, bomba. Bu narsani o'tkazib reklama qilgandim. Bu uy uchun, xonaga hid berib turadigan narsa. Rangi o'zi gul oppoq bo'ladi. Atirni quyganingda gul sarg'ayib mana shu holatga keladi. Bu katta zallar uchun, mehmonxonalar, ofislar uchun juda ham hidi приятный narsa. Mana yerda мужской krossovkalarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. E'tibor berasizlar logolariga. Mana, yana bitta o'ta ham mana кожаный original narsa, juda ham chiroyli narsa. E'tibor berasizlar. Inshaalloh, заказ larni endi qilib berishga boshlaymiz. Ukam, shu orqasidagi jigarrang sumkani ol. O'sha sumkani. Mana. Olaver. Mana shu sumkani ol. Ol. Mana, ko'rsatib uchun bu женский sumkamiz. Buni kichkina ichida bolachasi ham bor. Двойной bo'ladi, ichida ham bo'ladi. Shuni qo'y. U jigarrang olinadi, jigarrang emas-ku, chekkadagi. Eng chekkadagi. Shuni ol. Och shuni setkasini san. Men boshqalarni olib turaman. Och, ukam. Xo'p, mana yerda bo'lsa мужской pijamalar bor, ko'rishinglar mumkin. Женский pijamalar bor. И mana bu narsani reklama qilganda 10 ta olinsa, buni 60 dollarga beriladi. Mana shundan bitta pachkasi 3 ta bo'ladi, 10 tasi 30 ta bo'ladi. Bu salfetka, idishlari ham juda ham chiroyli, savatga ham solgan, juda ham nevish narsa. Ko'rishingiz mumkin, chiroyli narsa вообще. Xo'p, mana sumkani reklama qilib o'tamiz. Mana, yo'llarda карман chasi bor o'zini. Juda ham необычный. O'zi bo'lsa mana bunaqa holatda bo'ladi. Juda ham чёткий sumka. Logolarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Mana, juda ham chiroyli. Inshaalloh, заказ laringni tarqatishni boshlaymiz. Hammaga barakasini bersin.